sud qarorlari hamda boshqa organlar qarorlari ijrosini ta'minlash, fuqarolarning buzilgan huquqlarini tiklash va adil sudlovni amalga oshirish. Ayni maqsadda majburiy ijro byurosi tomonidan qator ishlar qilinyapti. Muxbirimiz byuroning Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi Kegeyli tumani bo'limi faoliyati misolida mavzuga to'xtaladi. Yıl boshidan buyon bo'lim tomonidan jami 34 milyard 844 million so'mlik 1311 ta ijro hujjatlari tamomlandi. Shu jumladan davlat foydasiga 742 ta ijro hujjati bo'yicha 3 milyard 142 million so'm undirildi. Fuqarolar foydasiga undirish bilan bog'liq jami 292 ta ijro hujjatlari bo'yicha 1 milyard 833 million so'mdan ortiq mablag'lar fuqarolarning foydasiga undirib berildi. Fuqarolik ishlar bo'yicha Chimboy tumanlari sudining İcra hujjatiga asosan 28 ta fuqarolar foydasiga 147 million so'mlik ish haqini undirish yuzasidan ijro hujjati majburiy ijro byurosi Kegeyli tuman bo'limi ish yurituviga kelib tushib, ijro ishi yurituvi qo'zg'atilgan. Majburiy ijro harakatlari davomida qarzdor tashkilot bu ijro hujjati bo'yicha tegishli tartibda ogohlantirib, tegishli tashkilotlarga so'rovnomalar yuborilgan. Tekshirish ishlari davomida qarzdorlarning hisob raqamlari tekshirilib, qarzdorlarning hisob raqamlaridan kelib tushgan pul mablag'lari hisobiga jami 147 million so'mlik ish haqlari to'liq undirib berildi va O'zbekiston Respublikasi sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonunning 41 moddasi va 1 bandiga asosan ijrosi amalda ta'minlandi. Alohida ta'kidlash joiz, joriy yilning 11 aprel kuni sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish tizimini yanada takomillashtirish, shu jumladan soddalashtirilgan ijro ishini yuritish tizimini amaliyotga tatbiq etish maqsadida O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilib, endilikda shu kabi va boshqa ayrim toifadagi ijro hujjatlarining ijrosi byuro organlariga taqdim etilguniga qadar ta'minlash tartibi belgilandi.